bu zulm bu jabr to'xtamadi natijada musulmonlarni makkadan chiqarib yuboradigan darajaga yetdi va ollohdan izn keldi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sahobalarga aytdilar bo'ldi makkadan hijrat qilib madinaga boringlar dedilar hamma birin ketin ikki oy ikki yarim oy davomida makkadan madinaga hijrat qilib o'tishdi payg'ambarimiz o'zlari ikkita uchta sahobalar bilan hazrati ali abu bakr siddiqlar bilan qoladilar ya'ni mustaz'af e, sahobalar ham ya'ni hijrat qilishga imkoniyati yo'q bo'lgan yoki qamoqda bo'lgan nimalar qolishadi hamma sahobalar ketishadi xullas keyin o'zlari ham hijrat qilib mo'jizaviy suratda ularni dushmanlar changalidan qutulib madinaga hijrat qilib yetib oladilar oldin qobo qishlog'iga boradilar u yerda mas masjidi qobo quriladi ala taqvo taqov ustiga qurilgan masjid to'rt kun davomida bir yengilgina bir shiypon tarzida quriladi keyin makkaga o'tib ketishadi e, e madinaga o'tib ketishadi e, demak madinada yana olti oy tinch osoyishta yashashadi bo'ldi Bu urush qilmadilar holbuki ikkinchi aqaba bayatida o'sha hijrat qilishlaridan ikki yarim oy oldingi demak e, aniqrog'i uch oy oldingi e, ikkinchi aqaba bayatida o'sha madinadan kelgan yetmish besh nafar e, sahobalar ansorlar payg'ambarimizga taklif berishadi yo rasululloh siz juda ko'p qiynaldingiz e, sahobalaringiz ham juda ko'p qiynalishdi e, bilasiz biz jangari jangovar xalqmiz madinaliklar a e, avuz hazratiylar ya'ni bir guruhimiz bir katta qo'shini kerak bo'lsa tinchitamiz ruxsat bering ho'p deng hammamiz birgalashib a makkadagi musulmonlar bilan birga demak bugunni o'zida o'sha minoda yig'ilib turgan hamma mushruklarga qarshi qilich ko'taramiz deganlarida payg'ambarimiz yo'q dedilar ruxsat bermaydilar bunaqa misollar juda ko'p mana madinaga hijrat qilib bordilar olti oy yana tinch yashadilar olti oydan keyin keyin sariyalar g'azotlar boshlanadi hop o boshlangan ekanku deyilsa sababi nima shu Se, sababini bilishimiz kerak bo'ldi voy xudo insofini bergur makkadagi qurash mushriklari musulmonlar sizlarni tashlab ketishdi makkani tashlab hammasi o'zilarga buyursin ana deb Ha, ö, ö, ja nima qilar qilardinglar bu muhammad nima davlat to'ntarmoqchi nimani qo'lga olmoqchi xullas hukumat qo'lga olmoqchi deb nimalar deb bo'ldi hammasini sizlarga mana buyursin ana olinglar deb ketishdi musulmonlar hech kim qolmadi yana nima istaysizlar deydigan joyda makkadagi mushriklar nima qilishdi olti oy o'tar o'tmas chidasholmadi alam qildi ularni maqsadi musulmonlarni qirib tashlash edi yo'q qilib yuborish edi payg'ambarimizni ham o'ldirish edi harakatlar qilishdiyu ha payg'ambarimizni uylariga bostirib kirib o'ldirmoqchi bo'lishdi işte. mo'jiza bo'lmaganida o'sha oddiy e, inson ko'zi bilan qaraganda inson qarishi bilan hisoblaganda nima ular o'ldirishlari mumkin edi lekin olloh saqladi hop endi musulmonlar madinada tinch osoyishta işte yashashyapti madinaga borganlaridan keyin ham madinadagi aus va hazraj qabilasi bilan ittifoq tuzdilar o'rtada vasiqa ahdnoma yozildi hammani vazifalari belgilab berildi o'sha tinchlik shart tinch tinc yashash uchun hamjihat yashash uchun birdamlikda yashash uchun nima shart bo'lsa hammasi o'sha vasiqaga kiritildi ellikga yaqin band bor yozildi hammasi siyrati ibn hishomda bor mana kuni kecha yangi nashr chiqdi mana o'shani bir karra o'qib qo'ysanglar bo'ladi olam shumul hozirgacha siyosatchilar o'sha vasiqani o'qib qoyil kal qolishadi o'sha davr uchun bu misli ko'rilmagan darajadagi vasiqa ahdnoma bo'ladi bitim bo'ladi yoki o'sha paytda madinada uchta işte yahudiy qabilasi yashardi banu qaynuqo banu nazir banu qurayza yahudiylar o'sha şey, musulmonlar hijrat qilib borgunlariga qadar madinadagi arab qabilalari avus va hazratiylarni olib borib olib kelishardi ular bir biri bilan urushtirib qo'yardi ularga qarz berib nimaga sudxo'rlikka qarz berib qarzga botirib qo'yib bog'larini tortib olishardi uylarini tortib olishardi mol hollarini tortib olishardi xullas ustidan kulganday qilib yashashardi ularni muttahamligini hamma bilardi lekin payg'ambarimiz ularga qanaqa munosabatda bo'ldilar ular nima qildilar eng oson yo'li ularni surgun qilib yuborish kerak edi qilmadilar bir bahona qilib urush ochishlari mumkin edi uni ham qilmadilar balki ularga taklif berdilar kelinglar madina ahli bir tanu bir jon bo'lib yashaymiz dedilar san musulmonsan san kofirsan san arabsan san yahudiysan qilmaymizda balki madina aholisi madina xalqi bo'lamiz bir tanu bir jon bo'lamiz kelinglar buning uchun ittifoqchilik bitimi tuzamiz ittifoqchi bo'lamiz dedilar ular harbiy jihatdan musulmonlarga bas kelolmasliklarini bilganlari uchun majburan rozi bo'lishadi ammo e'tiborli joyi bu taklifni payg'ambarimiz beradilar odatda kuchsiz taraf iltimos bilan chiqadi oka deb tog'a deb iltimos deb lekin bu yerda kuchli taraf bo'lgan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ularga taklif beradilar kelinglar ittifoqchi bo'lamiz sizlar bizani hukmimiz ostiga kiringlar emas sizlar bizadan keyingi qatlam bo'lasizlar <coughs> emas ittifoqchi bo'lamiz teng huquqli bo'lamiz ana o'sha ular bilan tuzilgan ittifoqchilikni ahtnomasi bor payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yahud madina yahudiylari bilan ittifoqchilik bitimi tuzganlar tüz natijada yahudiylar o'z dinlarida qoldilar ularga ha habo'ldi yo musulmon bo'linglar yoki chiqib ketinglar desalar de bo'lardi demadilar haligi a ha, islom dini qilich bilan tarqalgan falon falonsmadon deydiganlarga a beradigan savollarimizdan bittasi mana shu ular o'z dinlarida qolishdi yahudiylar ularning mol mulklariga tegilmadi balki haq huquq va majburiyatlari belgilab berildi mazkur bitimning muhim bandlari quyidagichadir yahudiylarning ham musulmonlarning ham o'z dinlari bordir yahudiylarning nafaqasi o'zlarining zimmasida musulmonlarning nafaqasi ham o'zlarining zimmasidadir ushbu bitim ahliga urush ochgan kimsalarga qarshi ular bir birlariga yordam beradilar albatta ular o'zaro xolis va samimiy munosabatda bo'ladilar gunoh bo'lmagan ishlarda bir birlariga yordam beradilar ha gunoh bo'lmagan ishlarda bir biriga yordam beradi musulmonlar yahudiylarga yordam berishadi albatta mazlumga yordam beriladi um yon olinadi urush holatida yahudiylar ham musulmonlar bilan birga e sarf xarajat qiladilar bu bitim ahli o'rtasida sodir bo'ladigan har qanday hodisa yoki nizolarning hukmi alloh taolo va uning elchisi muhammad sallallohu alayhi vasallamga havola etiladi hakam sifatida diniy bag'rikenglik asosida tuzilgan bu bitim sababli diniy bag'rikenglik bo'lmay nima bu, bu? diniy bag'rikenglik asosida tuzilgan bu bitim sababli madina va uning atrofi tinch totuv jamiyatga aylanadi keyinchalik rasululloh sollallohu alayhi vasallam mintaqa tinchligi va osoyishtaligi yo'lida boshqa qabilalar bilan ham sharoit taqozosiga ko'ra shu kabi bitimlar tuzadilar mana endi shu yerda bu qaysi kitobdan o'qiyotti ekanlar deydiganlarga ham ko'rsatib ketamiz He, siz payg'ambarni ko'rganmisiz kitobimizni ikkinchisi madina davridan hozir o'qib berdim 18 savol javobini osdi xudo xohlasa e, do'konga e, erta indindan chiqarilar ekan xudo xohlasa inshaalloh shuni e, ho'p olib o'qishinglar mumkin